Assalomu alaykum Ismoil aka. Bugun mana intervyuni tashkillayapmiz. Bugungi intervyuning asosiy maqsadi odamlarni hammani emas, endi ko'pchilikni desak ham bo'ladi, qaysidir ma'noda ibratga chaqirish, qaysidir ma'noda ogohlantirish, nafaqat odamlarni, bizni, hammamizni. Agar mana shu intervyumiz shunga xizmat qilsa, biz nima deydi, bir chiroyli bir ish qilgan bo'lamiz. Harakat qilamiz shunga. Birinchi savolim shundan iboratki, mana siz o'z ishingizni, mana har bir inson o'z ishini ofisidan boshlaydi kimdir. Kimdir qaysidir xonasidan, siz qabristonga kirish bilan boshlaysiz. Birinchi qadamingizni qo'yganingizda nimani his qilasiz qabristonga? Men birinchi kelishimda yaxshi inson bo'lsa, nega desangiz azoblanmay deyman. Qaziyotganimda. Nega desangiz hozir odamlar razib hammaga tegishli emas bu. Shunaqa birov haqidan qo'rqmaydigan odamlar ko'payib ketgan. Shunaqalar ko'p, o'shalarda sal azoblanamiz. Bor haqiqat bu. Endi shunaqa odamlar ham bor. Nima deydi? Birovlarga yordam berib, nima deydi? Yordam beradi deb pul. Yaxshilik qilishni xohlaydiganlar. Ana ularniki paxta chiqarib, ana shularni birov haqidan qo'rqsin deyman, misollar. Birov haqidan qo'rqsin. Birov haqini yemasin deb kiraman-da, kavlagandan keyin sekin surishtirman, odam qanaqa. Shunda men masalan, yengil chiqsa, yaxshi chiqsa, jon jannatga chiqib. Insonlarga shunaqa ta'rif qilaman. Birov haqini yesh, haqidan qo'rqsin. Aha, demak sizga bilinadi bu narsa. Bilinadi, bizga bilinadi. Bitta qabrni necha soatda shu kovlab bo'lasiz? Misol odatiy deylik. Mana misol uchun kecha bir ukamiz o'tdilar. Yaxshi bola, taniymiz, pok bola 4 soatda bo'ldi. Bo'lmasa shunaqa 7 soatga ham boradi. 7,5 soatga ham boradi. O'sha 7,5 soatga bormaydigan bo'lib yashasak, juda yaxshi bo'lardi. Demak aytmoqchisizki, bu harakatlar, bu ya'ni qattiq chiqishi yerni, qiynalishingiz odamning hayoti davomidagi qilgan yomon amallaridan. Bu aniq bilinadi demak. Bilinadi. Bu haqiqat, bor narsa. Aha. Aynan nega misol uchun Go'rkov bo'lishni tanlagansiz? Bu aniq savolda. Men o'zim juda sho'x bola bo'lganman, lekin yoshligimda endi bor haqiqat. Keyin qandaydir 24 yoshim, 25 yoshimda otam bu yerda Go'rkov bo'lmaganda endi. Otamlar keyin nima bo'lishgan keyin nima sabab bo'lib bu yerga ikkita ustozim qasishganda ko'rib yurib, shu bilan Go'rkov bo'lib ketishgan. Keyin Xudo insof berishi deydimi, shunaqa insof berganman otamga, ustozimga aytganman-da. Dada, 7 ta qabr kavlash kerak ekan, erkak kishi deyilgan ekan. Ha, deyishdi. O'zi bor haqiqat ekan, 7 ta qabr yo'q, qazishmi, yo'q qarashishmi kerak ekan deydi. To'shlasini bilmadim. Ha, shunaqa deyishdi. Keyin shu bilan endi ular ancha yoshlar o'tib qolgandi. Shunaqa qilib, yo'q, mana hali ham 7 ta kavlab yuribman. Fotaga tortib yuborishdi keyin men shu bilan yo'q, to'g'risi ham ichimliklarni tashadik. Xudoga behisob shukr, Allohimga shukr. Qaytdik. Shu savolni bermoqchi edim. Aynan siz bu ishni tanlaganingizdan keyin, boshlaganingizdan keyin hayotga qanday qarashni boshladingiz? Nimalar o'zgardi hayotingizda? Hayotimdami? Birov dilni ortishdan qo'rqib qolar ekan. Birovga yomon gapirish. Keyin to'g'risi ushqorog'idan o'sha tashadim, qo'ydim. Endi siz ham, san ham tildan chiqadi. Asha endi mana 8 yil, 9 yildan bo'lgan bo'lsa, onam o'tganlari, shundan keyin o'zimga o'zim qasam ichdim-da. Birov so'kmayman, birov urishmayman. Birovga yomon gapirmayman. Yosh bola bo'lsa ham sizlar gaplashsam, shunga tilim o'rganadi. Xudoga shukr, Alloh insof berib. Hozir Xudoga shukr, so'kmaslikka. Bu so'kish ham yomon ekan, o'zi bu yaxshilikka olib kelmas ekan. Allohga shukr ish qilib. Bu xuloslar nimani oqibatida keldi? Misol uchun mana qabrni ko'rganingizda insonning yakuni borligi, boy ham, kambag'al ham, yaxshi ham, yomon ham bu yerga kelishi, buni tushunganingizdan keyinmi? Aniq bir xulosa bo'lishi kerak. Aniq xulosa bo'lgani, unda otam tirik edilar. Juda izdarli odamlar, soqollari uzun, soqollik, oppoq kiyimdalarda.
tushimda ayon bo'ldi. U hali bu narsalar bo'lmagan edi. Men qalmoqda baliq tutib o'tiribman-da. Haligi inson kelib, "Bo'tam" dedilar. "Ismoil, bo'tam, nima qilyapsiz?" dedilar. Men aytdim, "Shu baliq tutyapman." Sho'x edim-da endi u paytlar. Dedim, "Baliqqa ham ozor bermang-da" dedilar. Birinchi turib so'rashdim, pul oldim, boshqa qildim-da. Keyin turib ketdim. Ular yo'q qoldilar. Keyin otamga kelib aytdim. "Ota, shunaqa tush ko'rdim." O'sha shu potaqa olishim bo'lgan ekanda, birovga ozor berma, mana birov dilini og'ritma. Shu senga уже nima deydi, el xalq ichida yurasan degan ma'no bo'ldimi dedim-da o'zimga o'zim. Shundan keyin mana shu go'rkovchilik nima bo'lishdi, potaqa berishdi, shunaqa qilib Har kuni deyarli yoki ora kunda deylik, marhumlar bilan ishlash, ularni ko'rish, ular uchun qabr qazish bu ruhiy holatingizga qanaqa ta'sir qiladi? Chunki ba'zilar aytadi-da, o'likni ko'rsam titrab ketdim, sovuq o'likni ko'rish yoki qanaqadir bir odamga salbiy ta'sir qiladi, psixologiyasi deb aytishadi-da. Sizda qanaqa? Chunki siz deyarli har doim menda yo'q, hech qanaqa nima deyman. Faqat endi mana yuvuvchilikka ham borib turaman. Yuvuvchilikka bitta iltimosim bor, mana shu xalqqa iltimos. Tegib ketmasin u insonlarga, akasi bo'ladimi, amakisi bo'ladimi, ota-onasi bo'ladimi, tirikligida shu yotib qolgan insonlarni aka-ukalariga bu tozalab qo'ysa. Endi yuvchilikka ham boraman-da to'g'risida. Qanaqa nima deydi, sizni ko'nglingizni qira qiladigan holatlar duch kelgan shunaqa paytda? O'shaning uchun aytayotman, endi yaqin aytmay qo'ya qolay. Aha. Yaqin aytmayin. Tozalab, poklab, qiyin emas-ku endi. Yotib qolganlarga ko'proq. Demak, farzandlar, yaqinlar qaramay qo'ygan. Iltimos, shularni. Shu narsalarda sal bir-ikki marta to'g'ri xafa bo'ldim. Axir otamizdir, akamizdir. Yani yotib qolgan inson muhtojda endi o'lsaga-da. Shu narsalarni xalqqa iltimos qilaman. Yoshlar orasida o'lim ko'payganmi? Nima deb o'ylaysiz yoki kammi? Ayni payt mana kundan kunga. Hozirgi paytda hozirgilarda o'rta yoshda endi 50, 55 shunaqa shu atrof. 55 60 shu atroflarda ko'payadi. Mana qabristonda odamlar ko'rasizda, yaqinlari kelib yig'lashadi, to'g'rimi? Shu o'lganda afsuslanishadi, boshqa narsa qilishadi. Siz nimalarni his qilasiz shu payt? Gapirasizmi borib? Ko'pincha ko'rib qolsam to'g'risi o'chiringlar, davshinglarni boraman. Aha, nega? Bo'lgan. Bu yerda mumkin emas. Naborat mahrum nima deydi, o'lgan odam bezovta bo'ladi. Yig'laganning nima foydasi bor? Yig'lash kerak emas. Naborat kelib qurg'on potaqa qilib chiqib ketish kerak. Keyin yana bitta narsa shu odamlarga emas, erkak kishilarga shu ayollarni mozorga olib kelish mayli, kirmasin demaymiz endi. Kirsa ham shu shimda kirmasa, boshiga sal ro'mol o'rab kelib, mayli 2 soat qiyin emas u. Bitta ko'ylak kiyib olish, to'g'rimi? Shunaqa holatda ko'p kelishadi. Undan ham bettarlari keladi, to'g'risida. Men jahlim chiqadi-yu. Qaysi voqea aytib bera olasiz, misol qilib qani? Endi aytsak bo'lmay ketadi. Mayli, aniq ismini aytmasdan, yoshini bittasi kelibdi mana shu yerdan. Ko'zingizni tagiga keltiring, mana shu yerdan. Pastda bola yo'q, boshda yo'q. Ko'krak yarmi ochiq. To'g'risi bir bola qilib ket chiqarib yubordik shu yerdan. U nega kelgan ekan? Potaqaga kelganda, yonida eri, sho'rtikda. Yaxshimi shu? Hurmatsizlik deb baholaysizda. Albatta. Sal o'ziga qarab kelish kerak-da endi. Bir bola chiqarib yubordik. Sizni to'g'ri tushunadimi shu payt ular? Endi tushunsa tushunar, tushunmasa Alloh bor. Tushunsa tushunar. Mana insonlar odatda otasi, onasi tiriklik paytida yallo qilib yurishadi, ko'p e'tibor berishmaydi, lekin o'lgandan keyin qabr toshlarini bezab, qabr toshlariga boshqacha bir urg'u berishib, hattoki ba'zida qasrgacha qilib yuboradigan joylarni ko'rganmizda. Shunga munosabatingiz qanaqa sizni? Endi
bor odam baribir qilaveradi. Unga gapirgan bilan foydasi yo'q. Shunday farzandlarga nima degan bo'lardingiz o'zi? Ha, endi u farzandlarga ham avvalambor mana hozir ko'paydi. Mana televideniyadan nimalarda ko'rib qolamiz. Ota-onasiga qaramagan avvalambor farzand padariga minnalab deyman, boshqa gap. Xotinini ustun qo'ygan. Hozir bunaqalar juda ko'p. Xotinning orqasidan chiqib ketgan. Xotinni ota-onani ko'chaga haydab qo'ygan. Boshqa narsa demayman. Padariga navbat deyman, boshqa hech nima demayman. Alloh o'zi qaytarib oladi, u o'zi biladi. Bilmasa keyin ko'radi. Qaytarib demoqchisiz. Qaytar dunyo bu avlodda. O'zimiz ham otamiz bo'lgan. O'zimizga yotib qolgan vaqt kelsa boshqa qilgan. Qaytar dunyo hammamiz o'ylashimiz kerak. Bugun nima qilsak, albatta qaytadi. Qaytmay iloji yo'q. Mana qabristonga qarayapman-da, aynan siz mas'ul bo'lgan qabristonda deyarli men aytgandaqa bir hashamatli bir qabr toshlar yoki bir anaqa qilib tashlashadi-da, shunaqasi yo'q ekan. Yo'q. O'zi qanchalik mumkin shunaqa narsa qo'yish? Avvalambor o'zi eskicha bo'yicha mumkin emas. Eskicha bo'yicha mumkin emas. Nima bo'yicha. Endi mana misol uchun mana qo'yganmiz, misol yo'qolib ketmasligi uchun, Tanib olish uchun. tanib olish uchun, toza turish uchun qo'yildi. Ataga u ana bor shag'allarda bo'lsa kerak, bir paytda aytishgan, bir go'rkov bizga kasbni o'rab tashlab, endi u chiri-cho'ra. Ba'zida mana qabristondagi qabrlarni shu marhumning yaqinlari kelib tozalashadi-da, o't chiqsa, boshqa narsa qilsa, o'zlaringiz ham yordam bersanglar kerak. O'zi men aytmoqchi bo'lganim, shunaqa farzandlar, shunaqa yaqinlar bormi? Umuman qabristoni shu ahvolga kelgan, o'lgandan keyin hatto xabar olmaydi. O'zi bor, o'zi kerak. Nega bir aniq siz anaqa bilmaysizmi? Nima deydi, bir chunki qabrlarida doim ko'rasiz bu yerda. Yo'q, ko'ramiz-ku. Xillari keladi, pulga shuvatib ketadi, bizga aytadi, biz shuvat qo'yamiz. Endi uni juda qarab so'yam bormi bu yerda 3-4 ta, uni egasi yo'q. Egalarichi. Hali ham yo'q. Mana bu yerda bir otaxon olib qo'yganmiz. Yo'q. Unga kim qaraydi? Mana shu bor. Ilmu amallar haqida gaplashdik. Qanchalik ko'paydi? Juda ko'p. Juda ko'p. Siz mana misol uchun o'z guvoh bo'lasizmi shunaqa inson qilib ketayotganini yoki o'zingiz topib olasizmi nimadirlar? Gapirib bering shu haqida. Yo'q, meni endi ana ustozim bolalar-yu, mana men qavlayotganimizda chiqadi-da. Mana bunda qo'rchoq yasagan rasmi bor, rasmlari bor. Endi men topganimda bir bermoqchi edim egasiga. Tanimadim. Endi ninalarni teshgan, ko'zlarini, burunlarini agar aniq bo'lib tursa ekan, uni ham olib borib berardim. Ammo o'qib tashlab qaytarma qilish kerak, qaytarma qilish kerak. Tanimadim. 3 ta qo'rchoq chiqdi. Rasmlarim bilan keyin boylangan. Qarovlan shu yerda edilar. Shogirdlarim ham bor edi. Aytdim, nariyoqqa qo'yib turinglar, shu bilan ko'mib qo'yishdi o'sha o'rtaga, yo pastga tashlab yuborishdi. Endi u paytda men tushunmay turgandim-da. Ustozimga so'radim, ustozim aytdilar, Abdug'offor, mabodo shunaqa chiqib qolsa ustaga dedilar, olib keling, qaytarma qilib savob bo'ladi. Shundan keyin agar chiqib qolsa bo'ladi. Qanday ilmu amallar qilganini eshitgansiz odamlarni? To'g'risini aytsang, meni o'zimni hozir ham qilib berishadi. Turmushda ajrashsin deb. Mana shuni orqasidan men turmushimdan ajrab ketganman. Keyin yo'qlar. Tiriklar ekan. Farzandlari uydan chiqib ketsin. Shal bo'lib yotsin deydi. 1-2 bo'lmasin. Endi haqiqatni aytishga kelay. Meni o'zimda mana bo'layotgan voqea. Mana shu otamni ham o'z aqliga ziyo qilib tinchdi. Avvalambor bu sabab Alloh bu bo'ldi.
bor haqiqat gapiraman. Onamni jigari tamom yo'q bo'lib qolmadi ichida. Mendan katta akamni osib o'ldirishdi. Endi sabab bo'lyapti-da bu narsalar. O'tganlardan keyin topib eshikni tagiga qo'yib ketgan. Pollarni buzib oldi. Nima chiqqan u yerdan? Mana shundoq narsa mozori turpog'i qilingan dumaloq qilib, ichida nina ham bor, jun ham bor, qulub bor, tirnoqlar. Endi ketib bo'lgandan keyin emas. Men buni sezib qolganim, otam endi aqli zaif bo'lib qoldilar-da. Yotib qolmasdan bir kun oldin otam mana shunaqa paytda asrdan keyin yotib qoldilar, ko'p yotmadilar. O'sha bir daraxtimiz bor, daraxt tegini borib cho'p bilan kavlab o'tirdilar-da. Endi men to'g'risida ham yuvintirishim kerak, bir kunda 3 marta 4 marta yuvintirmasa bo'lmaydi endi. Yuvuntirish yuring deb olib boraman dedim, itarib yubordilar-da. Kuchim yetmaydi endi. Ota ularga zarda qilib bo'lmasa, akamni chaqirdim, o'g'limni chaqirdim, bir amallab ushlab olib bordim. Yuvintirib olib keldim. Shu yerda gapiraman qoldilar. Dedilar, shu yerda yotdilar bo'ldi. Ertasiga bir kun o'tib, ertasiga 11:30 da jo'nlarmiz. Keyin arada bir hafta o'tdi-da, otamni ko'mib keldik, boshqa qildik. O'sha arada men eskicha oldim. Eskicha bilmaydi, mazam bo'lmay, oyog'im ishlamay qolaverdi-da. Domla akamiz borib chiqib ekan. Shularga shunaqa bo'lyapti. Bu yerda qarindosh urug'laringizda domla bor. Ha, bor dedim. Bo'yningizga olmasangiz bo'lmaydi. Kim bo'lmasa bering dedim, yo'q. Men kuchim shunaqa dedilar, kuchim yetmaydi. Keyin bu Abduqoqqor domladan pataqa oldim. Shundan keyin sezadigan qoldim. Uyga qo'ysa sezaman. Keyin onam Xudo rahmat qilib o'tirdilar. Endi bu haqiqat odam o'tadigan bo'lib qolsa, odam sarg'ayadi-da rang. Shunaqa rang. Men aytdim, to'xta, nima bo'lsa bo'ldi dedim-da. Keyin Sirdaryoda bir sinam bor edi, Laylo degan. O'shani beshta sabab topdim endi. Endi aprislar ham ko'p-ku. Ulardan Xudo asrasin. Shular keldilar. Ular bormadilar ham, boshqa ham qilmadilar. Ismoil aka dedilar, shu daraxt bor ekan, shu tomonda dedilar. Shu kavlab keldilar, bordim. Men aytib, to'xta, shu otam kavlab o'tirgan joyi kavlaychi dedim. Shundan boshlandi. 50-60 ta topib bordim. O'sha turmushim ham ajralib ketgan, otam ham ketgan, akam ham ketgan. Arqa-marqa mashina. Bu ko'payib ketgan. Bu o'zimni boshimdan o'tgan narsa. Qanday insonlar shu ishlarni qiladi? Qanday oxirati yo'q insonlar, oxirati yo'q. O'shanaqalarni go'rini ham kavlaman. Ularda vaqti qiynalsa, yer ham bermasa kerak. Naqalaydi. Qaytsin insonlar. Nima keragi, oxiratimiz kerak. Bu dunyoda 50 yil yashaymiz. Mana bugun hozir o'tiramiz, uyga yetamizmi yo'q, buni Alloh biladi. Nima keragi bor yomon. Qilmasin inson, nima kerak? Yeb ichsa undan ko'ra katta. Kiysin. Farzandiga bersin. Nima keragi bor? Bu misol uchun bu ilm-amal, mana bu siyasi otu yaxshi kichkina pulga qilmaydi uni. O'sha farzandlari yig'sa bo'ladi. Qilayotganlarchi? Ya ular 2 barobar. 2 barobar do'zax. Ular yaxshi biladi, oxirati yo'qligini o'zlari ham aytadi, oxiratim yo'q. Ular biladi. Bu dunyoda yashaydi. Bu dunyo ko'ziga tegi kelmaydi ularni. Qaytsin, yomonlik qilmasin deb. Mana odamlarni fazilati haqida gapiryapsiz-da, siz umuman hurmat qilmaydigan erkaklar qanday erkaklar? To'g'risini aytayim, xotindan qo'rqadiganlar. Ha. Va shu hurmat qilmayman.
xotinni gapiga kiradiganlar. O'shin hurmat qilmayman. Kibrlar. Men misol uchun bor yoshlar ichida misol. Men o'zim shunaqa hozir shunaqa yoshmi, qarimi salom beraman. Bilaman, sezaman. Ikkinchi marta yana salom berib o'tib ketaveraman. Lekin aytib qo'yaman. Kibr bo'lmayin deyman. Basharasiga aytaman. Aytib o'tib ketaman. Nega? Nima deydi? O'shanga kimdir balkim o'sha o'zi sezmas. Aytib qo'ysangiz biror marta, ha, bu o'ylaydi, balkim o'ylab sal o'ziga kelib oladi deyman-da. Qabr qaziyotganda aytishadi, ilon chiqadi deydi, katta-katta ilonlar chiqadi deydi. Bu ilon chiqishi ham odamni hayot kechirgan hayotiga bog'liqmi yoki boshqami? Yo'q, endi men shu paytgacha kavlaganda yo chiqmagan u ustozlarimdan chiqqan. Aytganlar. Mana shu kavlayotganingizda po'killab qoladi-da, bu yumshoq. O'shanda ehtiyot bo'lgan deyishgan. Shu dargi nimada kavlashayotganda o'pib tushib ketgan ekan. Bu katta ilon, 5 metr deydilar, otam aytdilar, 5 metr. Ko'tarilib chiqayotganda sizni joyingizmi deb bekitib boshqacha kavlarga qo'ygan. Ha, ilon chiqsa demak u qabr qazilmaydi. Tegib ilon hatto bo'ladi-yu tegib. Endi u eshitganman-u o'zimdan. Alloh asrasin, chiqmasin iloyim. U yaxshi insondan chiqmasa kerak menimcha. Mayitlarni yuvganman deysiz va yuvib kelaman deysizda. Qanday turdagi mayitlarni yuvgansiz? Misol uchun ba'zi mayitlar bor, hattoki yonib ketgan, qo'li sinib ketgan, ajrab ketgan, bir yomon ahvoldagi mayitlar bo'ladi, to'g'rimi? Yo'q, men aytganim nimaga avariya bo'lganlarni nima qilmaganman-u, yotib qolganlarni o'shaning uchun iltimos qildim, shu yotib qolgan, yuvgan. Qaravsiz-da endi. O'shaning uchun iltimos qildim. Yotgan odamlarga qattiqroq qaranglar. Bir kunda 3 marta qaraman, 4 marta qara. Tozalashga. Qiyin emas u. Tirnoq olish misol. To'g'rimi? Qiyin emas u endi soqol olish. Bu yerda suvga chayib qo'yish. Aha, to'g'ri. To'g'rimi? To'g'ri. Nima deb o'ylaysiz? Inson bu hayotga nima uchun keladi? Sinovga. Men shunaqa deb o'ylayman, sinov. Hayotimiz sinov. Sinovdan o'tish osonmi yoki qiyin? Qiyin. Ya Parvardigor hammamizda ham gunoh bor. Astag'firullah, tavba qildik. Yoshlarga maslahat berishingiz kerak bo'lsa, u qanday bo'lardi? Yoshlarga birinchi o'rinda endi o'zimdan ham o'tgan-ku misol. O'zim ham yosh bo'lganman. Endi uylanmaganlar bo'lsa, otasini, onasini aytgan qizini olsin. Uylanganlar bo'lsa, otadan, onadan ustun qo'ymasin. Iloji bo'lsa, ko'proq mehnat qilsa, oram bo'lmaydi, hammaga ham yoqadi. Mehnat qilmagan odam hech kimga yoqmaydi. Ota-onasini qariyalar uyiga yuborib tashlab ketadiganlarga fikringiz qanaqa? Qadariga minnatdorman. O'sha xotinni gapiga kirgani uchun boradi-da. Nega boradi? Meni ham otam qari bo'lgan, menda ham ayol bo'lgan misol. Hamma gap o'tadi. O'zi erkaklar ham maqol bor-ku. Kelining yomon bo'lsa, o'g'lingdan ko'r. Qizing yomon bo'lsa, kuyovingdan. Kuyoving yomon bo'lsa, qizingdan ko'r deydi. Bekorga emas-da bu. O'shalarni ham ertaga ballar olib boradi o'sha yerga. Qaytar dunyo. Uni o'ylamaydi. Hozir yashasa bo'ldi davrda. Men oldingi safar aytgandim. Endi kimdir ishonsa ishonadi, kimdir ishonmasa ishonmas. Alloh bor. Go'rda kavlayotganimda ovoz kelgan. O'shandan keyin to'g'ri sochim oqarib ketdi dedim o'zim ham. O'zi hamma narsadan qaytdim-da men. Nima ovoz kelgan? Savol javobda. Shunaqa bo'kirotda haligi inson. Uni aytmayman kimligini lekin. Shunaqa.
yer talashgan. Men keyin surishtirdim to'g'risi, borgandan keyin yer talashgan ekan aka-uka. Men sekin surishtirdim, qiziqdim. Qani nimaga bu? Nimaga menga eshitildi-yu, tepamda turgan shogirdlarga, qarashayotgan ballaga nimaga eshitilmadi? Qabrni kavlab oyoq tomonini olotganimizda onaxonni kavlab o'tdik. 3 kun oldin bir insonni qo'ydik. Keyin oyoq tomoni olinadi endi. Oyoq tomonni o'yib 30 sm, 40 sm kavlab o'tganda hali qo'shnining ovozi haqiqatan men ana televizorlarda ko'ramiz, haqiqatan shu ovoz odam bo'kiryapti. Shunaqa bo'kiryapti, u azobda bilmadim, endi balkim menga saboq bo'lsin dedimi, faqat men eshitdim. Yo'q. Bo'lma qoldiroqlar, mana u arab tili, men tushunmadim tilni. Shunaqa nima bo'ldida. Keyin avvalambor o'zim sal bosdim. O'zimga ketib qolmay dedim to'g'risi. Kalimalar qaytardim, boshqa qildimda, keyin sekin teshigi bo'ladi. Teshikdan kallamni chiqarib shogirdlarga "Sizlar bola eshitmayapsizlarmi?" desam, "Yo'q, nima bo'ldi sizga?" Bo'ldi. Endi rangim oqarib ketgan bo'lsa kerak. Keyin yo'q dedim. Keyin ular aytishdiki, "Mashina o'tdi-yo, o'tgan ovoz bo'lsa kerak" deyishdi. Endi otamlarning gapi esimga tushdi. Bitta narsalarni gapiravermay. O'shaning uchun oldingi safar og'zimdan chiqib ketib qoldi-da, gapirib qo'ydim-da. O'sha bu narsani. Endi bu men uchun saboq bo'lsin degan, men o'zim o'yladimki, menga saboq bo'lsin. Nima deydi? Yomon yo'llarni Qaytish uchun. Qaytish uchun dedim men. Shunaqa deb tushundim. Aytdim, bo'ldi, tavba qildim, astag'firulloh. Tavba qildim. Endi uning ichida qancha kalima qaytarganim o'zimga ayon, Xudoga ayon. Shunaqa qilib keyin keyin bir 10 minutlar eshitdim, o'tirdim. O'zi bo'ladi. Keyin gavlab bitirib chiqib ketdim. Keyin shogirdimga aytsak, aytdim, shunaqa bo'ldi. O'shandan keyin Xudoga shukr qilib, gunohdan uzoq qaytdim-da. Endi nima deydi, bilib-bilmay baribir gunoh qilib qo'yamiz. Qilmayin deyman-da shuni. Bilib ham bilmay ham qilmaylik. Tekinga qabr qazigan paytlaringiz bo'lganmi? Bo'lgan. Kimlarni? Kambag'al inson. Kambag'al bo'lmaydi-ku, insonni kambag'alni o'zi bo'lmaydi-ku. Endi vaziyat deydimi? Mana misol hech kim yo'q, misol. Sabrli Alloh ish qilib, Alloh yetkazsin. Muncha ber deyish o'zi haq emas. Misol el haq. Misol so'rashadi mendan. Qancha beraylik? Qaytan el qatori beraylik. Kim bir xil keladi muncha bunaqa nima sharoit chator. Bu bersanglar beringlar deyman. Bermasa bisabillah, men roziman. Shunaqa joylar ham bo'lib qoladi. Yo'q. Endi birovga borib sharoitiga qarab ishlatasiz. Kambag'aldan-chi, ana bor odam qattiq bo'ladi. Bu haqiqatda to'g'risi. Bor bu, ko'ramiz, hayotda ko'rdik. Bir xilda bir marta gap ham chiqishdi. Go'rkovlar undoq so'rayotdi ekan bunda. Men aytdim, bo'lmasa kelishsin, kavlashsin o'zlari. Bemalol. Qani qazishsin, ko'rishsin. Bemalol. Ko'r qazish nafaqat ruhiy, balki jismoniy ham og'ir. Yo, mayli-da, ko'rishsin, keyin menga aytishadi. Mayli deydi. Mana men eshitganim, mana kitobda ham bor ekan bu narsa. Ota farzand tug'ilganda o'g'il deb nega xursand bo'ladi? Men aytdim, to'xta, qiziqib qoldim, endi yosh o'tgan sari odam qiziqar ekan. Shu o'g'lim meni boqarmikin? Katta bo'lganda, qariganda belim quvvat ketgan dedi. Xayoldan o'tkazish. O'lganimda o'zi farzand kavlash kerak ekan. Farzand yuvuntirish kerak ekan. Farzand kapanlash kerak ekan. Biza o'shaning uchun men aytdim, to'xta. Otam ham bergan.
mana shu qarindosh urug'imda kim bo'ladigan bo'lsa, iloji boricha o'zim borib kapallab, o'zim borib agar ko'proq shaharda bizlar qarindosh borib o'zim kapallab, o'zim agar joy berishsa, yo'rkovlari o'zim kapallab, o'zim qo'yaman. Berishmasa, mana bemalol. O'zi farzandni shuning uchun. Mana hozir tavba qildim. O'ylagan nimasidan qo'rqadigan inson, fikridan qo'rq. Onalar xursand bo'ladi, qiz tug'ildim, qizim. Nega vaqt kelsa kirmaydi o'shalarning oldiga, qastonlarning oldiga. O'shalar kirish kerak, o'shalar onang-ku katta qilgan yoshligingda chayanmi? Ular jirkanadi. Nimasiga jirkanasan? Qil. Hozir men endi o'sha qastonlarni 2-3 marta o'tib kirib o'rganib nima qilganman-da. Men otam bor deganman. Mana qilishim kerak. Vazifamni bajarishim kerak. Hozir o'g'illarimni ham uncha olib qo'rqmanglar vallarim. Qo'rqmang. Nima qo'tganimni ko'rib harakat qilinglar deyman. Nega? Mana bugun borman, ertaga Alloh ular. Shu o'g'illarimga o'rgatib qo'yaman. Ertaga meni otam qanday nima qilgan bo'lsa, shundoq olib kelsanglar, men roziman, bo'ldi. Undan keyin qilsanglar, qilinglar ko'rqinchilik, qilmasanglar o'zingizlar bilasizlar. Nega o'shalar yomon yo'lga yurmaydi, betga kelaversa. O'g'illik qilmaydi. Sabr qilishni o'rganadi. Mana yerda uncha gapda boshqada otani qadrini biladi, onani qadrini biladi. Endi onalar ham har xil bor. Buni Alloh biladi. Mayli, kimlardir tashab ketgandir. Farzand o'zi tashab bo'lmaydi-yu. Ko'p endi. Mayli, Alloh insof bersin ularga. Shu ma'lumimiz endi. Boshimizdan o'tgani shu. Xulosaviy fikringiz, oxirgi fikrlaringiz, odamlarga maslahatlaringiz umumiy. Endi birinchi o'rinda yana shuni aytaman. Birov haqida qo'yaylik. Yigitlar shim kiygizmayli. Shu narsada do'zaxga ketib olishimiz hech gap emas. To'g'ri kelmadimi, undan ko'ra to'g'ri kelmadi qilib qolsa, nima keragi bor? Ayolingiz bilan ketasiz, orqadagi bari ko'z bu, qarash uchun berilgan. Qaradik o'sha gunoh ekan. Yoshlarimizga shu, erkaklarimizga aslo. Ota-onani hurmat qilaylik shu. Ota-ona aslo nima qilsak qaytar ekan. Bu haqiqat.